Assalomu alaykum do'stlar, Xabarchi TV kanaliga xush kelibsiz. Aktyor Aziz Rametov san'at harom emasligini ta'kidlab, agar san'at harom bo'lsa, madaniyat institutini yopib yuborish kerakligini qayd etgan. Bu haqda film o'z sahifasida ma'lum qildi. Aziz Rametov shunday so'zlar bilan davom etadi. San'atning etaplari bor. Ishtonsiz chiqadigan etapi bor. Insoniy yaxshilikka chorlaydigan etapi bor. San'at harom ekan, unda madaniyat institutini yopib yuborish kerak. Ular nega bemalol chiqib san'at harom ekan deyapti? San'atning qaysi etapi? Baribir san'atda siz-ku. Musiqa harom deyapsiz-da, lekin musiqa bilan yo Rabbi deb ashula aytyapsiz. Baribir musiqa sadosida aytyapsiz-ku. U ham san'at-ku. Undan ko'ra chiqib, o'rtoqlar, men boshqa shariatimiz, ayollarimiz iffatini buzadigan ashula aytmayman. Endi hamma aytadigan navolarim, salovatlarim yo Rabbi alaminga bo'ladi, yaxshilikka bo'ladi, desa, men aytardim, ha deb. Shuningdek, Aziz Rametov san'atni tark etganlardan faqatgina Jahongir Otajonovning diplomi borligi, qolganlar esa san'atga daxldor emasligini ta'kidlagan. San'atdan ketaётган bitta Jahongir Otajonovning diplomi bo'lgan, qolgan hech qaysisining diplomi yo'q. San'atga daxldor inson bo'lmagan. Ketish kerak bo'lsa, Ulug'bek Qodirovdek ketish kerak. San'atdan ketgan Ummondagi Shohrux, yana Sherzod Bin, ular san'atga daxldor inson emas. Agar ular professional bo'lganda, san'atning maqsadi nima ekanligini bilardi. San'at yaxshilikni targ'ib qilish uchun yaralgan. Iltimos, bachkina san'atkorlarga teginglar. Ular san'atkor emas. Bachkina xohlaganini qilyapti-da, san'at harom ekan deyapti. San'atni harom qilgan sen-ku. Qaytaraman. Hozirgi san'atdan ketdim deganlarning bittasining ham diplomi yo'q, deydi Aziz Rametov.